farg'ona viloyati o'zbekiston tumanidagi bolalar bog'chalari va maktablarga yigirma besh donadan jami ikki yuz ellik ming so'mlik limon ko'chati sotib olish majburiyati yuklandi tafsilotlar bilan mikrofon oldida men mehribon o'zbekiston tumanidagi bog'cha va maktablar limon ko'chati sotib olishga majburlanayotgani haqida ushbu tumandagi bog'cha mudiralaridan birining qarindoshi ozodlikka ma'lum qildi qizim bog'cha mudrasi bo'lib ishlaydi ikki uch kun avval tuman xalq ta'limi mudiri nafisa nishonova yig'ilish o'tkazib tumandagi barcha bog'chalar va maktablarga yigirma besh donadan limon ko'chati olishni buyurgan hammang olasan bu majburiy debdi har bir ko'chatning narxi o'n ming so'mdan ekan jami ikki yuz ellik ming so'm bo'ladi qizim ko'chatga pulni qayerdan olish bilmay o'tiribdi deya xabar qildi bog'cha mudirasining onasi ushbu tumandagi bolalar bog'chalaridan birining mudirasiga ko'ra u limon ko'chati olish uchun ota onalardan yordam so'rashni rejalashtirmoqda ota onalar yordam bermasa ko'chatlarni ololmaymiz rayonaning aytishicha shartnoma imzolar ekanmiz yigirma beshta ko'chat olamiz va uni parvarishlaymiz deb bu ko'chatni olganimizdan keyin nima qilamiz bilmadim limonariyni qorovul zimmasiga yuklamoqchi edik u limon parvarishlanishini bilmayman dedi de. bu ko'chatlarga kim qarashini bilmayapmiz dedi de, bog'cha mudirasi mazkur tumanning yakka tut qishlog'idagi maktabda bolasi o'qiydigan ota onalardan birining iddaosiga ko'ra limonariylar uchun o'quvchilardan pul olinmoqda qizim boshlang'ich sinfda o'qiydi kecha sinf rahbari qo'ng'iroq qilib limon ekarkanmiz shunga imkoningiz darajasida yordam bering deb iltimos qildi firmam bo'lgani uchun mendan ko'proq pul olishadi boshqa ota onalardan besh olti ming so'mdan olishyapti ekan dedi qizi maktabda o'qiydigan tadbirkor yigit o'zbekiston tuman xalq ta'lim bo'limi mutasaddilari bog'chalar va maktablarda limonarilar tashkil qilish haqida topshiriq berilganini tasdiqlashdi bu o'zimizning tashabbus emas bizga qolsa limonni eksindirmidik viloyat hokimligining buyrug'i bu hamma ta'lim maskanlarida limonariy bo'lishi shart ekan lekin limon uchun o'quvchilardan pul olinayotgani bo'lmagan gap dedi tuman xalq ta'lim muassasalari faoliyatini metodik ta'minlash va tashkil etish bo'limi mutasaddilaridan biri farg'ona viloyatida limonariylar tashkil qilishga mas'ul sanalgan viloyat hokimligining qishloq va suv xo'jaligi bo'limi rasmiylari ozodlikka ushbu mavzuni izohlashni istashmadi shavkat mirziyoyev o'n to'rtinchi yanvar kuni ikki ming o'n yettinchi yilgi ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish rejalariga bag'ishlangan yig'ilishda aholi orasida tadbirkorlikni rivojlantirish zaruratiga e'tibor qaratib tovuq boqish va limon ekishni tavsiya qilgan edi prezidentning ushbu tavsiyasidan so'ng butun mamlakat bo'ylab tovuq boqish va limonariylar tashkil qilishga urinishlar kuzatilmoqda kunlarda andijon viloyatining asaka tumanidagi maktablarda ham limonariylar tashkil qilinmoqda ota onalar shikoyatiga ko'ra o'quvchilardan limon issiqxonasi qurish uchun besh ming so'mdan pul yig'ilmoqda